Dasturimiz davom etadi. Bilasizmi, O'zbekistonda yetishtirilgan uzumlar dunyoning barcha mamlakatlarida iste'mol qilinadi. Respublikamizda uzum yetishtirish va qayta ishlash borasida yetarli tajriba to'plangan. Ammo uzumchilik sohasi shunday tarmoqki, u mirishkor va bobollardan doimiy ravishda yanada izlanishni, dunyoda qo'llanilayotgan yangi usullardan keng foydalanishni taqozo etadi. Respublika alkogol va tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi tomonidan Toshkent viloyatining Qibray tumanida o'tkazilgan seminarda fermer va dehqonlarga tizimdagi yangiliklar haqida ma'lumot berildi. Mutaxassislarning aytishicha, hozirgi kunda respublikamiz hududlarida ekish uchun tavsiya etilgan qishloq xo'jaligi ekinlari davlat reyestrida 45 ta uzum navi mavjud. Xususan 2020-2021 yillar davomida sanoatbop uzumzorlar ko'lamini kengaytirish uchun 40 milliard so'm subsidiya ajratilgani tarmoq uchun yaxshigina moddiy ko'mak bo'ldi. Hozirgi kunda tomchilatib sug'orish yemirgasini joriy qilishga 1 gektarga o'sha qo'yilgan asbob-uskunalarni sifatlilik darajasidan kelib chiqib 8 million so'mdan 12.8 million so'mgacha subsidiya beramiz. Siz uzum ko'chatini sotib olasiz yoki invitro yoki zamonaviy usulda qo'yasiz. Masalan 6 million olishingiz mumkin, 7 million olishingiz mumkin. O'shani 4 million so'mga biz qoplab beramiz. Prezidentimizning Toshkent viloyatiga tashrifi chog'ida hududda 10 ming gektar yerga yangi uzumzorlar barpo etishga ko'rsatma berilgan. Demakki, bunday ekin maydonlari soni ortadi. Bu esa fermer va mirishkorlardan uzumchilik sohasining sir-asrorlarini yaxshi bilishni, mahalliy dehqonchilik an'analarini zamonaviy usullar bilan uyg'unlashtirishni taqozo etadi. Bu ishda ustoz-shogirdlik an'anasi ham nihoyatda zarur. Qibray tumanida tashkil etilgan o'quv amaliy seminari ham ayni maqsadlarga qaratilgan. Biz mana yangi uzumchilik yo'nalishini yaratyapmiz hozir. Shunga mana biz ham subsidiya kreditlar ajratishi eshitib xursand bo'ldik. Bu yerda tomchilab sug'orish jarayonlarini yangi usulini ko'rdik. Mana biz ham shu yo'nalishda ketishga oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Qibray tumanida hozirgi kunga kelib 562 ming gektar yer maydonlarida tokzorlar barpo etilgan. Ushbu anjumanning uzum fermer mas'uliyati cheklangan jamiyati hududida o'tayotgani ham bejiz emas. Chunki mazkur fermer xo'jaligi uzum yetishtirish va uni qayta ishlashda yetarli salohiyatga ega. Bizda 20 gektar yerlarimiz bor. Undan 15 gektarda uzum bog'lar, 3 gektar manzarali bog'. Biz nafaqat uzum yetishtiramiz va uni qayta ishlaymiz, vino chiqaramiz va uzum shu yerda turistlarga uni xarid qilishga taklif etamiz. 2 yil oldin biz imtiyozli kredit oldik, 4,5 milliard so'mga. O'sha pulga biz Italiyadan zamonaviy uskunalar olib keldik. Shu asosida biz mana 100 tonna uzum qayta ishlab, 70 tonna vino chiqaramiz. Uzumchilik sohasida ilmiy izlanishlar olib borayotgan olimlar, tajribali bog'bonlar bu tarmoqda endi faoliyat boshlayotgan hamkasblariga tok ko'chatini ekish, parvarishlash hamda tomchilatib sug'orish bo'yicha amaliy ko'rsatmalar berishdi. Demakki, o'zaro tajriba almashildi, bilmagan savollarga javob olindi. Bu esa uzumchilik sohasining bilimdonlari ko'payishiga, natijada mahsulot sifati va turining oshishiga omil bo'ladi.